assalomu alaykum hurmatli diydor kanalining aziz muxlislari aziz ota onalarim aka -ak ukalarim -ak opa singillar eng yaxshilarimni yaxshilari butun o'zbekiston yurtida yashab istiqomat qilib sog' salomat yurib oilasiga tinch totuvlikni ollohdan so'rab turadigan aziz yurtdoshlarim barcha barchangiz sog' salomat oilangiz bilan tinch bo'lib bugungi chiroyli ayyomlar ustida o'tirgan ekanmiz hammangizni sog'lik salomatliklariniz doimo ollohdan berilsin azizlar mana bugungi tongimizda chiroyli niyatlarni aytib kuniga ertalabdan azon sadolarini eshitib o'zimizni ollohni oldiga chiroyli amallar bilan boraylik chiroyli niyatlar bilan boraylik yorug' yuzli bo'laylik deb mana ro'za ramazon oyining eng chiroyli kunlarini hamisha albatta oldimizdagi burchni bajarib borishga ahd qilib yana yaxshi niyatlar bilan bir birimizga yuzlanib turibmiz albatta bu diydor kanali bizni mehrga muhabbatga chorlaydigan kanal azizlarim mana otalarimiz onalarimiz o'zingizlar o'zlaringiz ham o'zimiz ham mana chiroyli allohni yo'lida ro'za ramazonni chiroyli niyatlar bilan qarshi olyapmiz albatta bu oy chiroyli oy Aytganimda eng chiroyli mana shu gunohlarimizni tutib mag'birat qiluvchi bizni hamisha yaxshi yo'lga chorlovchi yomon yo'ldan qaytaruvchi gunohlar g'ibatlardan iroqqa oluvchi hamisha mehr muhabbatga ulashuvchi oydan biridir ana shu 11 oyning eng chiroyli sultonlaridan biri bo'lgan mana shu ro'za ramazon oyi hamma oylardan eng go'zal oylar bo'lar ekan azizlar mana bugun tong otyapti kun botyapti kundan kunga kunimiz oyimiz o'tib boryapti allohdan sabr qanoat so'rayapmiz sabr qanoatni berar ekan biz hamisha bir birimizdan kam bo'lmaymiz shunga o'rganamiz itoat qilamiz hurmat izzatni bilamiz qadr qimmatni bilamiz mana bugun ro'zani tutib og'zimizni berk qilib ishlarimizni qilib endi kechki taomlarni pishiramiz deb niyat qilib turar chog'imda biz oilada faqat xo'jaynim bilan ikkalamiz turamiz nevaralarim uzoquzqroqda yonimdagilar biri kelib bir ketib turadi kichkina hali ular ikki qushloq narida qizim taom ko'tarib kelyapti ustiga hali mana yomg'ir tingan tana yomg'irlar yog'ib yotibdi shunda ham shunday qizim kelgandan achinib ketdim voy qizim o'g'lichasi bilan shunaqa yomg'irda kirib kelyapti qizim nima qilading kelib ustingda yomg'irni qara oib ketgan shunday o'zim dillarim yuraklarim achishib boryapti keling deb o'tqizdim kutib oldim ayajon ro'zasizda sizga hozir shunday shu taomlarni o'zi qila olasizmi bir oz sizga taom kelyapman deydi qilib turibman lekin endi o'shancha yo'ldan o'zi ham ro'za holida ilinib kelganini qarang qiz bola mehribon bo'ladi deydi albatta mehri daryo qizlarimiz otashi olchin bo'lsin o'g'lonlarimiz ham bir birimizni bog'imiz tog'imiz bo'ladi ana shu o'g'lonlarmga ham umr uzoqlarini baxtu saoditlarini tilayman yo'qemas o'g'lonlarimiz ham qizlarimiz ham ro'za tutganlar bor sog'ligi agar bo'lmay qolgan taqdirda ham ular ham ollohni bilib ko'rguvchi ollohga itoat qiluvchi bandalar farzandlarimiz ular ham shunday bo'lsa ro'za o'zi og'zi ro'zasi bilan turib onalarini hozirdan mana yuqlab boryapti otalarini yuqlab boryapti ular qarang qanaqa duolarga ega bo'lib kelyapti otajonlar onajonlar duo qilyapti chunki hozir ota onani qo'llariga shunaqa duolar ko'pki to'xtamasdan duo qiladi to'xtamasdan iltijolar qiladi allohga hamdu sanolar payg'ambarga durudu salovatlar aytib turamiz buni hech iloji yo'q chunki bu bugun eng muqaddas oylarimiz boshqa vaqtda ham shundayyu lekin bu oy juda ko'p juda ko'p aytiladi zikr qilamiz tasbehlar aytib turamiz allohga hamdua sanolar payg'ambarga durud salovatlar aytib turamiz faqat oilamizga yu butun yurtimizga tinchlik sog'lik ollohdan so'rab turamiz mana shu oylarimiz shunday chiroyli go'zal oylarni mana shunday barqaror mana bahor oylarida yaxshi niyatlar bilan boshlab keyin muqaddas ro'za ramazon oylarida hammamizni gunohimizni kechirilishini tavbalarimizni qabul qilib astag'firullohni ko'paytirib biz yaxshi amallar bilan yurishimizni allohdan so'rab boramiz qarang siz ochlikni ham bilmaysiz to'qlikni ham bilmaysiz nafsimizni tiyib shunaqa chiroyli amallar bilan mashg'ul bo'lib bir birimizga mehr muhabbat ulashamiz ana yani shu mehr muhabbatni ota onalarimiz ko'paytirib bolalar uchun tarbiya berib bolam keldingmi o'tir bir pila choyingni ich deb mana shunday qilib mehr muhabbatni duolar bilan onajonlari otajonlar ota farzandlariga yoyib chiroyli iltijolarini alloh yo'liga baxshiyda aylab farzandlarim tinch bo'lsin deydi men ham mana shu niyatlar bilan mana shu qirimni choyini ichirib endi kuzatib qo'ydimu lekin o'zim o'ylab ketdim qiz bolalar o'g'il bolalar agar mehr muhabbatli bo'lsa onalarini otalarini hech qachon tashlab qo'ymaydi yana demoqchiman agar otalari bo'lmasa onalari bo'lmasa hech qachon qizim o'g'lim g'amgin tortmang chunki ota onalarimiz agar u dunyoga rahnam qilgan bo'lsa lekin hali ham bizni yonimizda yuradilar ruhlari shod bo'lsin deng fotihalar qilib turing duolar ollohdan so'rab jannatlardan joyini so'rab allohga iltijo qilib nomai amallarini o'ng taraflarini berishlarini so'rab doim duolar bilan tursangiz albatta ota ona mana shu qilingan ibodatlarimiz qilingan salovatlarimiz qilingan fotihalarimiz ota onalarimizni qabrini nur bilan to'ldiradi o'zini ham otam oldin o'tib otamdan olti oy keyin onam ham dunyodan o'tgan haligacha ham ana shu uyqumdan o'rnimdan uyquda yotib o'rnimdan tursam meni kimdir birov turtkilab otamni ovozi keladi qizim tur o'rningdan kechga qolding yoki ke onam tur o'rningdan deganday menga ovoz keladi sachrab uyg'onib ketaman garta kechga qolsam ham ana shu otamni onamni ovozi qulog'imga kirganday bo'ladi oh otam kechga qolganimni bilibdi de uyg'ondim deb gohida charchab qolsam tura solib tohratlarimni olib namozlarimni o'qib kitoblarimni varaqlab yana ishim bor ishga qarab ketaveraman ishdan qaytib kelib yana ro'zg'orlarimizni qo'limizdan kelganicha qilib nebaralar bilan avunib ularni ko'ngliga qarab ular bilan avunib yana shu avun, bilan tongimiz otib ketaveradi demak o'tganlarimizni ruhlari shod bo'lsin o'tgan ota onalarimini ham kimniki bo'lishidan qat'iy nazar o'tgan ota onalarimizni ruhlari shod bo'lsin qolganlarga alloh umr baxt saodat bersin mana shu oyda nima tilak tilagan telgim, bo'lsak tilagimizga ajru savoblarga ega bo'lar ekanmiz chunki bu oyda hamma narsamizni osmon eshiklari ochilib farishtalar yerga tushib har bir aytgan niyatlarimizni nomi amalimizga yozib bitirib borar ekan iloim mana shundan bizni kam qilmasin sizlarni ham umrlaringizni ziyoda qilsin to'g'ri yo'lni Alloh ko'rsatib bizga hech qachon hozirgi eng chiroyli oylarda g'iybat qilish tortishish talashish bir birimizga xusumat qilish mana shu oylarda to'g'ri kelmaydi ozgina bo'lsa ham mana shu oylarda tiyilib turib nafsingizni tiyib mana shu yomon yo'llarda ketayotgan insonlarga qo'shilmay o'ziga chetga olib ey xudo shu inson ham adashibdi shunga ham oq yo'l bering o'zing insof ber deb hech bo'lmasa dilingizda aytib qo'ysangiz ham zo'ra shularni olloh ul oson qilar ekan azizlar yo'ldan hech kim adashmasin hammaga ollohim to'g'ri yo'lni bersin mehrh muhabbat o'rtasida ko'tarilmasin mana meni kanalimga ham endi insonlarimiz vaqti kelda kirib kirib kelyapti vaqt topib hozirgacha men qanday sizlarga so'zlarimni yurakdan aytib boradigan bo'lsam sizlarga shunchalik o'zim bog'lanib qolib yurakdan so'zlarimni barini sizlarga baxshida qilaman hurmat qilaman hammalaringizni yaxshi ko'raman chunki men sizlar bilan yuzlanib suhbatimni ko'rib boryapsizlar tinglab boryapsizlar xuddi men sizlarni ko'rgancha bo'lyapman albatta mehr muhabbat mana shunday bo'ladi hech qachon qalbingizdan iymon ayrilmasin yuzingizda tabassum ko'zingizda nur bo'lsin doimo bir birimizga chiroyli niyatlar bilan chiroyli amallar bilan ulashib borishni alloh nasib lasin tutgan ro'za ramazonda har bitta tutilgan ro'zalarimizni ollohim dargoyga qabul qilsin farzandlarimiz o'g'lonlarimiz sog'u salomat bo'lsin hamisha yaxshi kunlarda o'tirishdi alloh sizu bizga nasib ro'za aylab erta keladigan kunimiz bar davom, yuzimiz yorug' tilimiz uzun mushkullarimiz oson bo'lsin iloim uzoq yurtda yurgan o'g'lonlarimiz ham musofir yurtda yurganlarimizni ham Allohim omonatida asrasin onalarimizni ham ko'zlaridan otalarimizni ko'zlaridan yosh oqmasin shularni ham ota onalaringiz bor bilib turibman xabar olib turibsizlar albatta xabar olib duolarni ko'paytirib boravering bu duolar sizning kelajak farzandlaringizga yog'ilib boradi qush uyasida ko'rganini qiladi deydi albatta siz ota onadan xabar olib turingki sizdan vaqti kelib farzandlaringiz xabar oladi ana shunday muqaddas oila faqat bizning mana shu o'zbek ayollarimizga o'zbek o'zimizning udumlarimizga mos ularga xos bo'lgan amallardan biridir <laughs> eng chiroyli go'zal mana shu qalbi daryo mehri daryo insonlar faqat bizni yurtdagi mana shu ota onalarimizdan onaxonlaru oapa singillardan shirin shirin so'zlar shularni ichidan topiladi albatta hamisha sog'lik salomatlikni ollohdan sizlarga so'rab qolib yana sizlar bilan mana shu yerda so'zimni yakunlayman deb hammalaringizga tong otib kun botguncha Күн ботардан таң отаргача, саулик, саламатлик тілап қоламан. Сау Шоғ бүлежлер, саламат бүлежлер.